Assalomu alaykum chorva baraka kanali muxlislari, obunachilari. Buni syomka qilyapmiz. Mana shu ikkita buqochamiz sotiladi. Bittasi avlikol, bittasi simental. Yeb ichishi sog'lig'i joyida kelib, bemalol ko'rib, bir oy garantiyasi bilan berib yuboramiz. Kashka simental oqbosh 6 oylikdan o'tdi azgina. Narxi 1 yasharga to'lib qoldi, 9 oylikdan o'tdi. Kashqani 8 million kami bor, chiroyli qilib beramiz. Oqdi 15 million deyapmiz. Mana maxsus video chorva baraka uchun tayyorlayapmiz. Molimiz Oqqo'rg'on rayonida turibdi. Yeşil görsek yakın olur. Bana yeşilleri, yine kep yeşil otsop kurasın. Sağlığı, yeb içişiğe 100% garanti. Allah'a emanet olun.